Assalomu alaykum hamma, yana bir bora Baby Tokalesk obunachilari. Mana bizani do'konimiz. Bilmaganlar, biz yangi do'kon ochganmiz. Katta do'kon, mana hamma narsasi bor bizani. Mebellar mana belanchilik elektronniy, hamda ham mana mebellar juda ko'p, vibr katta, elektronniy mashinalar har xillari. Xo'p. Ekskursiya, bu mini ekskursiya. Mana stulchik, elektronniy stulchiklar har xillari, ovqatlanadigan stulchiklar, mana stulchiklar karmliniya. Kalaskalarni mana har xillari Baby Tokalaskimiz-ku. Mana kalaskalarni har xillari mana xilma-xil kelib bemalol tanlab olib ketasizlar. Mana bu yerda esa mana Da Vinci kravatlarimiz ana har xil turli. Mana bunaqa manej kravatlarimiz bor. Kelib bemalol tanlab olib ketasizlar. Besh yiqiladiganlar, o'zini bolasi ishlatadiganlar. Mana hamma vibr kodda mana juda ranglar, mana bejiy ranglar, oq ranglar, har xil mana kalaskalarimiz. Xadunoklar mana bunaqa mana polishki kalaskaga o'xshagan kalaskalar mana bemalol kelib olib ketasizlar, tanlab. Adresimiz esa Katta Qani Depo Mall. Depo Mallni bilsangiz kerak, yangi qurilgan. Mana ko'chadan ko'rinish, mana bitta ko'rinishni ko'rsataman. Mana Depo Mall, mana mana bu Baby Tokalaski. Stoyankaga kelsangiz, shundan o'zi o'rtada joylashganmiz. Topish juda oson. Bemalol kelib tanlab olib ketasizlar. Samokatlar ham bor mana bu yerda kalaskalar. Hali yana inshaalloh assortimentimiz ko'payib ketadi.